Hurmatli talabalar. Endi hindi tilini o'rganuvchi, davom ettiruvchi guruhlar uchun hindi tili grammatikasidan 9-darsimizni boshlaymiz. Ushbu darsimiz ravishdosh hamda oddiy kelasi zamonga bag'ishlanadi. Ravishdosh fe'l asosiga kir yoki ke qo'shimchalarini qo'shish bilan yasaladi. Hindi tilida kir qo'shimchali ravishdosh shakli keng tarqalgan. Masalan, dek kir, ko'r, par kir, o'q, sun kir, eshit, ja kir, bor. Ravishdosh fe'l asosiga teng bo'lgan shaklga ham ega bo'lishi mumkin. Masalan, dek, ko'rib, par, o'qib, sun, eshitib, ja, borib. Ravishdoshlar ko'pincha asosiy ish harakatdan avval yuz beruvchi qo'shimcha ish harakatni bildiradi. Masalan, hat dhokir bu khana khane betta hai. Hat dhokir bu khana khane betta hai. Qo'lini yuvib u ovqatlanishga o'tiradi. Ravishdosh ba'zan asosiy ish harakat bilan bir paytda amalga oshuvchi qo'shimcha ish harakatni ham ifodalashi mumkin. Masalan, vo hamesha muskarakar bo'lti hai. Vo hamesha muskarakar bo'lti hai. U doim jilmayib gapiradi. Ushbu misolda asosiy ish harakat ham qo'shimcha ish harakat ham bir paytni o'zida yuz beryapti. Hurmatli talabalar, endi oddiy kelasi zamon mavzusiga o'tamiz. Oddiy kelasi zamon fe'li asosiy fe'lning o'zagiga, ya'ni asosiga quyidagi shaxs qo'shimchalarini qo'shish bilan yasaladi. Masalan, tablitsaga e'tibor bering. Bu yerda birinchi shaxs muzakkar jinsida birlikda unga qo'shimchasi qo'shiladi. Ikkinchi shaxs birlikda esa ega qo'shimchasi qo'shiladi. Uchinchi shaxs birlikda ega qo'shimcha qo'shiladi. Ko'plikda esa muzakkar jinsida birinchi shaxsda enge qo'shimchasi qo'shiladi. Ikkinchi shaxsda oge qo'shimchasi qo'shiladi. Uchinchi shaxsda enge qo'shimchasi qo'shiladi. Muannas jinsiga o'tamiz. Bunda ham birlikda birinchi shaxsda ungi, ikkinchi shaxsda egi, uchinchi shaxsda egi qo'shimchalari qo'shiladi. Muannas jinsidagi ko'plikda esa engi birinchi shaxsda, ikkinchi shaxsda ogi, uchinchi shaxsda engi qo'shimchalari qo'shiladi. Yuqoridagi qo'shimchalarni pahna, ya'ni o'qimoq fe'liga qay holatda qo'shilishini ko'rib chiqamiz. Ushbu misollarga e'tibor bering. Pahna fe'lini oddiy kelasi zamonda tuslanishi. Pahna fe'lini oddiy kelasi zamonda tuslanishi. Ushbu fe'l orqali oddiy kelasi zamon qo'shimchalarining
qay holatda qo'shilishi haqida fikr paydo bo'ladi. Ushbu mavzu hindi tilida kriya parnake samani bhavishya kal rup deb ataladi. Chizmaga e'tibor beramiz. Birinchi shaxs muzakkar birlikda m parhunga m parhunga ya'ni men o'qiyman. Ikkinchi shaxs muzakkar birlikda tu parhega tu parhega sen o'qiysan. Uchinchi shaxs birlikda esa ye parhega vo parhega bu o'qiydi u o'qiydi. Endi muzakkar jins ko'plikka o'tamiz. Birinchi shaxsda ham parhengi ham parhengi biz o'qiymiz. Ikkinchi shaxs ko'plikda tum parhoge tum parhoge sen o'qiysan ba'zan siz o'qiysiz hamda ap parhenge ap parhenge siz o'qiysiz. Uchinchi shaxs ko'plikda ye parhenge ye parhenge bular o'qiydilar ve parhenge ve parhenge bular o'qiydilar bo'ladi. Endi muannas jinsiga e'tibor beraylik. Birinchi shaxs birlikda m parhungi m parhungi men o'qiyman tu parhegi tu parhegi sen o'qiysan ye parhegi ye parhegi bu o'qiydi vo parhegi vo parhegi u o'qiydi. Muannas jinsida ko'plikda qanday bo'lar ekan? Birinchi shaxs ham parhengi ham parhengi biz o'qiymiz tum parhogi sen o'qiysan ba'zan siz o'qiysiz ap parhengi siz o'qiysiz. Uchinchi shaxs ko'plikda ye parhengi bular o'qiydilar ve parhengi bular o'qiydilar. Oddiy kelasi zamon fe'li kelgusida bajariladigan ish harakatni bildiradi. Masalan, men parhunga men o'qiyman. Tum likhoge sen yozasan. Kelasi slaydga o'tamiz. Ushbu slaydda Lena hamda Dena fe'llari yordamida kelasi zamon qanday yasalar ekan. Lena va Dena fe'llari tarjimasi Lena olmoq, Dena bermoq ma'nosini anglatadi. Ushbu fe'llardan kelasi zamon shaklini yasash uchun kelasi zamon shaxs qo'shimchalari fe'l asosiga emas, balki ushbu fe'llarni birinchi harfiga qo'shish bilan yasaladi. Demak, avvalgi misollarda kelasi zamon qo'shimchalari asosiy fe'lning asosiga, ya'ni o'zagiga qo'shilgan bo'lsa, Lena va Dena fe'llarida esa ushbu fe'llarning birinchi harfiga qo'shilar ekan. Masalan, muzakkar jinsida birinchi shaxs birlikda m lunga dunga m lunga dunga men olaman yoki beraman. Ikkinchi shaxs tu lega dega tu
lega, dega. Sen olasan yoki berasan. Uchinchi shaxs birlik. Ye lega, dega. Ye lega, dega. Bu oladi yoki beradi. Vo lega, dega. Vo lega, dega. Bu oladi yoki beradi. Endi muzakkar jins ko'plikda qanday bo'lar ekan? Ko'plikda muzakkar jinsda birinchi shaxsda ham lengi, dengi. Ham lengi, dengi. Biz olamiz yoki beramiz. Ikkinchi shaxs tum loge, doge. Tum loge, doge. Sen olasan yoki berasan. Ap lengi, dengi. Ap lengi, dengi. Siz olasiz yoki berasiz. Uchinchi shaxs. Ye lengi, dengi. Ye lengi, dengi. Bular oladilar yoki beradilar. Ve lengi, dengi. Ve lengi, dengi. Ular oladilar yoki beradilar. Endi muannas jinsda qanday bo'lar ekan? Muannas jinsda birlikda birinchi shaxsda may lungi, dungi. May lungi, dungi. Men olaman yoki beraman. Ikkinchi shaxs tu legi, degi. Tu legi, degi. Sen olasan yoki berasan. Uchinchi shaxs ye legi, degi. Ye legi, degi. Bu oladi yoki beradi. Vo legi, degi. Vo legi, degi. U oladi yoki beradi. Endi ko'plikda qanday bo'lar ekan? Muannas jinsda birinchi shaxsda ham lengi, lengi, dengi. Qaytaraman. Ham lengi, dengi. Biz olamiz yoki beramiz. Ikkinchi shaxs tum logi, dogi. Tum logi, dogi. Sen olasan yoki berasan. Ap lengi, dengi. Ap lengi, dengi. Siz olasiz yoki berasiz. Uchinchi shaxs ko'plikda ye lengi, dengi. Ye lengi, dengi. Bular oladilar yoki beradilar. Ve lengi, dengi. Ve lengi, dengi. Ular oladilar yoki beradilar. Endi hona ya'ni bo'lmoq fe'lini oddiy kelasi zamonda tuzlanishini ko'rib chiqamiz. Muzakkar jinsida birinchi shaxs birlikda may hunga, may hunga. Men bo'laman. Ikkinchi shaxs tu hoga, tu hoga. Sen bo'lasan. Uchinchi shaxs ye hoga, ye hoga. Bu bo'ladi. Vo hoga, vo hoga. U bo'ladi. Ko'plikda muzakkar jinsida qanday bo'larkan? Birinchi shaxsda ham honge, ham honge. Biz bo'lamiz. Ikkinchi shaxs tum
hoge, tum hoge, sen bolesan, ap honge, ap honge, siz bolesiz. Ye honge, bu üçüncü şahsta. Ye honge, bular bolediler. Ve honge, ve honge, bular bolediler. Endi muannas jinsda qanday bo'lar ekan? Birlikda birinchi shaxsda mai hongi men bo'laman. Ikkinchi shaxsda tu hongi sen bo'lasan. Uchinchi shaxsda ye hongi bu bo'ladi. Bo hongi bu hogi u bo'ladi. Endi muannas jinsda ko'plikda ham hongi biz bo'lamiz. Tum hogi sen bo'lasan. Ap hongi siz bo'lasiz. Uchinchi shaxs ko'plikda ye hongi bular bo'ladilar. Ve hongi ular bo'ladilar. Endi oddiy kelar zamon fe'lining inkor shakli qanday yasalar ekan? Oddiy kelar zamon fe'lining inkor shakli nahi inkor yuklamasi yordamida yasaladi. Masalan, mai nahi padhunga. Mai nahi padhunga. Men o'qimayman. Vo pustak nahi legi. Vo pustak nahi legi. U kitobni olmaydi. Aaj sabha nahi hogi. Aaj sabha nahi hogi. Bugun majlis bo'lmaydi. Endi mavzu bo'yicha mashqlarni bajarishga urinib ko'ring. Birinchi mashq. Gaplarni tegishli fe'l shakllari bilan to'ldirib, tarjima qiling. Tegishli fe'l shakllari esa quyida matn pastida berilgan. Birinchi. Kal hamare adhyapak. Ikkinchi gap. Aaj sham ko hum gaon. Wo mere saath. Uchinchi gap. Ghar lot kar main patar. Turtinchi gap. Kal mai ye kitab. Beshinchi gap. Sham ko hum film. Altinchi gap. Kal subah mai ghar mein. Yettinchi gap. Kya aap mujhe ye pustak. Bu yerda savol ketyapti. Kya aap mujhe ye pustak. Sakkizinchi gap. Kal mosam achcha. Yuqoridagi nuqtalar o'rniga quyidagi fe'llarni tegishli shaklini qo'yish kerak bo'ladi. Likhna yozmoq, jana bormoq, ana kelmoq, dena bermoq, xona bo'lmoq, dekhna ko'rmoq, aram karna dam olmoq. Endi ikkinchi mashqni bajarishga urinib ko'ring. Ikkinchi mashq. Gaplarni hindi tiliga tarjima qiling. Birinchi gap. Ertaga u maktabga boradi. Ikkinchi gap. Kechqurun men kitob o'qiyman.
Uchinchiga, hozir film boshlanadi. Hozir film boshlanadi. To'rtinchiga, men unga kitob beraman. Men unga kitob beraman. Beshinchiga, ertaga men akamga xat yozaman. Ertaga men akamga xat yozaman. Oltinchiga, kechqurun men senga telefon qilaman. Kechqurun men senga telefon. Endi yuqoridagi mavzuga qo'shimcha holda shart ergash gapli qo'shma gaplar haqida oz biroz ma'lumot berib o'tamiz. Shart ergash gapli qo'shma gaplar hindi tilida sanket vachak vakya deb ataladi. Sanket vachak vakya. Shart ergash gapli qo'shma gapda ergash gap agar yoki yadi bog'lovchisi bilan bosh gap esa to yuklamasi bilan boshlanadi. Bosh gap ergash gapda so'ng keladi. Masalan, yadi ham vaha jaenge to tum bhi hamare saath jaogi. Yadi ham vaha jaenge to tum bhi hamare saath jaogi. Agar biz u yerga borsak, sen ham biz bilan borasan. Agar yoki yadi bog'lovchisi tushirib qoldirilishi mumkin, ammo to yuklamasi hech qachon tushirib qoldirilmaydi. Masalan, ham vahan jayengi to tum bihi hamare sat javobi. Ham vahan jayengi to tum bihi hamare sat javobi. Bu yerda agar yadi bu yerda bog'lovchisi tushirib qoldirilgan, biroq to esa hech qachon tushib qolmas ekan. Shu bilan bugungi mavzuyimizni tugatamiz. Kelasi mavzular bo'yicha gaplashib, bo'yicha uchrashguncha, xayr.